Президентіміз топшырғы ясосан тәшкіл етілген республика ішчі ғруқы Ургенч туманды болып, құдудын іштимай қысады ирважландырыш, ахуалин тұрмыш тарзы ва ойлелерді іштимай манави мұхидіні орген мұқты. Шынедік тәдбіркөлікіні ирважландырыш, тәлім муасасыларге айт муамалар хам етібар маркезді болепті. Республика ішчі ғруқы хоразмлик оғыл қызлардың кайфияты, тәлім олышы, яшай шарайтыны диққат білен орген мұқты ва анықланген кемчіліклерінің бартараф етіш чоралары көрлепті. Біз хам ижоди ғруқымыз білен хоразмның түрлі нұқталарда болдік. Хазарасыпта көпла бұниоткорлик ішлері амалға ашылмақты, бұй ерні өзге хос комплекс деса хам болады. Көріп тұрғаныңыздек фольклор театрының яңгі бенасы бұй ерді іш бошлады, шүнейдек 300 орынге мөлжәнләнген мәктәп вә мәктәп кәчі талым муасасасының бенасы қадрослады. Қоразымда айны пайтта яшлар театр жамаларының фаолиятыға алоқыда етібор қаратылмақты. Өткен елінің ноябр айда тәшкіл етілген бұ жамаға түрлі сахна көрінішлері, спектакльләрі білен томошабиллар етіборыны қозына алды. Hazoras tumanidagi 45-chi umumta'lim maktabining yoshlar yetakchisi Sirojbek boshchiligidagi sardorlarning o'quv mashg'ulotidamiz. Yetakchining faoliyatini maqtasa arziydi. O'quvchilarning bilimlarini sinash maqsadida tumandagi qadimiy manzil Sulaymon qalaga sayohat uyushtirdik. Bu yerni Hazoras deb atalishiga sabab ham mana shu qalaga bog'liq. Hazoras so'zi o'zi Hazoning rasib ot degan ma'nolarni bildiradi. Bu qalada mana ko'rib turganingizdek 4 ta devor bilan o'ralgan bu qalani devlar ko'rgan deb ham atashadi. Lekin barcha maktablardagi yoshlar yetakchilari va sardorlarning ish jarayonini qoniqarli deb bo'lmaydi. Ishchi guruh kuzatuvlari davomida O'zbekiston yoshlar ittifoqining quyi bo'g'ini bo'lgan boshlang'ich tashkilotlar yetakchilarining faoliyatida og'riqli muammolar aniqlandi. Urganchdagi yoshlar markazida tashkil etilgan uchrashuvda mazkur masalalar birma-bir tanqidiy tahlil qilindi. Xususan bugun xorazmlik yoshlar yetakchilarining aksariyati ijtimoiy tarmoqlarda o'z sahifalariga ega emas va undan foydalanishni bilmaydi. Vaholanki bugun ijtimoiy tarmoqlar katta kuchga aylandi. Uning ta'sir doirasi kengayib boryapti. Tarmoqlar eng yaxshi targ'ibot vositasiga aylanib ulgurdi. Urganch tumani 36-chi maktabning yonginasidagi zovur va uning atrofi chiqindilar bilan to'lgan. Maktab hududi obodonlashtirilmagan. Ishchi guruh aralashuvi bilan bu yerlar obod qilindi. Sinflarda tozalikka rioya etilmagan, o'quvchilarning navbatchiligi yo'lga qo'yilmagan. O'g'il-qizlarning bilim darajasini ham qoniqarli deb bo'lmaydi. Ular badiiy adabiyotlarni o'qishmayapti. Bu birgina misol xolos. Xo'sh, nima uchun bunday holatlarga ayrim boshlang'ich tashkilotlar yetakchilari beparvo? Nima uchun yetakchilar har ishda namuna, lider bo'la olmayapti? Uchrashuvda ushbu masalalar o'rtaga tashlandi. Bizni qiynayotgan masalalar ochiq-oydin ko'rib berildi va unga bir necha yo'nalishlar asosida yechimlar qo'yib berildi. Ya'ni qanday masalalar? Misol uchun mahalladagi uyushmagan yoshlar muammolari, voyaga yetmaganlar tarbiyasi, ota-onasi ishlash maqsadida chet elga ketganlar bilan ishlash masalalari bo'yicha yo'nalishlar berildi. Anjumanda xorazmlik yoshlarni qiynayotgan muammolar ham muhokama qilindi. Yetakchilar va sardorlarning faoliyatini yaxshilash bo'yicha takliflar bildirildi. Ayni paytda Xorazm viloyatining shahar va tumanlarida boshlang'ich tashkilotlar yetakchilari va mahalla posbonlari uchun seminar-treninglar tashkil etilyapti. Xorazm viloyatida ijtimoiy-ma'naviy muhitni o'rganish bo'yicha respublika ishchi guruhi faoliyati davom etmoqda. Jobir Asqarov, Bobur Nurmatov, Xorazm, Yoshlar.